بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان ayı rozasını tutmakını bizlerge farz kılgan Allah Teala'ga hamdü senalar bolsun. Ramazan ayı keçelerini bedar otkazmakını bizlerge sünnet kılgan Mahbub Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge salavatu durudlar bolsun. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve inşiyete cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Azizler, sizler bilen mübarek Ramazan ayının evvelinden Qatar mescidlerde otkazıp kereyatken sohbetlerimizini kergen cahiden devam ettiremiz. Keçe başka bir mescidde şeytanını vasvasasından saklanış için, şeytanını kalbge kiriş yolları, eşikleri, derezeleri, tünyüklerini tosuş için nimalar kılışı gerekliliği doğrusu da sohbet utkazgan edik. Bugün husnu hulk, onun fazileti ve hulka tegişlik başka bir kança malumatlar bilen Allah Teala'nın özüden yardım soragan halimizde kolumuzdan kegenice tanışıp otuşka hareket kılamız. Husnu hulk, güzel hulkli buluş, enbiyaların sıfatıdır. Evliyaların sıfatıdır. Azizlerinin sıfatıdır. Cennetlerinin sıfatıdır. Aksinçe, bad hulk buluş, yaman ahlaklı buluş, küfür, nifak, en batarın adamlar dozaklarını sıfat hesaplanadı. Allah görsetmesin, mumun bende de ana şundak bad hulk haletlerden, yaman hulklerden bir artası bopkasa, onu kalbiden çıkarış, ana şu sıfattan kutuluş için, ondan nefsini, kalbini paklaş için, qo'lidan kelgan barcha choralarni ko'rmog'i vojib bo'ladi. Nafsni poklash uchun, o'zini o'nglash uchun bu borada mu'min musulmon banda uch bosqichni bosib o'tishi to'g'ri keladi. Birinchisi, yomon xulqlardan nafsini, qalbini poklash. Ikkinchisi, mu'min musulmon bandaga lozim bo'lgan ma'lum maqomlarni kasb qilish. Uchinchisi, mu'min musulmonlarga lozim bo'lgan ba'zi ism va sifatlar ila xulqlanishdan iborat bo'ladi. Mana shu narsa har bir mu'min, har bir musulmonni tushungan va o'sha uchun yuzlanib harakat qilgan holatlaridan biri bo'lishi lozim. Zaten Allah subhanahu ve ta'ala insan balasını, insan zatını cisim ve ruhtan yaratken. Fakat cisimini özü emez. İnsanını yaralış tarihine nazar saradıkan bolsak, bu barada Kur'an-ı Kerim'de kelgen ayetlerini organadıkan bolsak, Allah subhanahu ve ta'ala Adam balasını loydan yaratıp, şeklini bitirgenden son, haligi şekil katıp, bir haykalini tüsüge kirgen. Salsal sıfatıge ege bugan, salsal degeni çirse avaz çıkadıgan sopalını aytiladi. Ana şunday sopal turganda, keyin unga can kiritip, canlı bir insan zatını yaratgan.
Mana shu narsani farishtalarga Alloh subhanahu va taolo oldindan aytib qo'ygan. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rohmanir rohim. Inni khaliqum bashara min salsalin min hama'in masnun. فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِ فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ Alloh taolo farishtalarga aytmoqda. Men ta'kidlab aytamanki, balchiqdan, qora hidi chiqib turgan balchiqdan keyin sopol bo'lib qatadigan shakldagi, salsol shaklidagi basharni yaratuvchidir men. Loydan loyni qilib qo'yib tashab qo'ysa, eskirsa qop-qora bo'lib sassiq bir holatga keladi. O'shundan keyin yaxshi narsalarni yasashga kulollar tushadi. Alloh ham shunday qilganda keyin odamni shaklini yaratgan. Sopol shakliga kelgan, chersa ovoz chiqadigan darajada. Shuni qilaman deydi Alloh taolo. Keyin uni sozlab bo'lganimdan keyin o'zimni ruhimdan unga puflayman. Ana shunda sizlar hammanglar unga sajdaga yiqiringlar deydi. Ya'ni farishtalarni odamga sajda qildirgan narsa Allohning amri, u quruq jasad emas, ruh ekan. Ruhni men nafx qilganimda ana sizlar sajdaga yiqilinglar unga, sajda qilinglar deyapti Alloh taolo. Demak, insonning mohiyati, insonni inson qilgan, unga qadr qimmat bergan Allohning ruhidan bo'lgan joni ekan, nafsi ekan. Farishtalarni unga sajda qilishiga sabab bo'lgan narsa ham xuddi shu nafs ruhdan iborat ekan. Insonning mohiyati, insonning insonligi, uni boshqa narsalardan ulug' bo'lishi hammasi aynan shu jonga, nafsga bog'liq bir holat ekan. Ana endi jism, modda va ruhdan tashkil topgan insonni jismini alohida, ruhini alohida ismi bor. Insonni sirtqi ko'rinishini arab tilida xalq deydi. Falonchini xalqi go'zal desa, tashqi ko'rinishi go'zal degani. Insonni ichki ko'rinishini, ichki dunyosini, qalbi, ruhini xulq deydi. Falonchini xulqi go'zal desa, ichki dunyosi go'zal, odob axloqi yaxshi degan ma'no kelib chiqadi. Ko'proq insonning mohiyati to'g'risida gapirganda xalq bilan xulq ikkovi qo'shib gapiriladi. Falonchini xalqi ham go'zal, xulqi ham go'zal. Ya'ni uni tashqi ko'rinishi ham va ichki dunyosi ham go'zal, chiroyli degani. Xulq o'zi nima desa, axloq ilmini ulamolari xulqni ta'rifida aytadilarki, xulq insondagi mustahkam, barqaror hay'at bo'lib, undan insonni qiladigan amallari osonlik ila hech qiynalmasdan sodir bo'ladi. Ana, menga bir ish qilish kerak bo'lib qoldi. Uni o'ylab qanday qilsam ekan, bunday qilsam to'g'ri bo'larmikin desam, u xulqimdan emas, tadbir ko'rishimdan ekan. Bir narsa bo'ldi, unga javobni darhol beradigan bo'lsa, demak bu xulq ekan. Ko'chada ketyapti gaplashib, bir bechora odam, muhtoj odam turibdi. Shuni ko'rishi bilan gapini yig'ishtirib boshqasiga qissaga qo'lini solib pulni uzatsa, demak bunda saxiylik xulqi bor. Turib o'ylanib, bersammikin, bermasammikin, keyin endi ketaveray desa, demak unda saxiylik yo'q. Ana xulq mana shunday insonni o'ziga qo'shib yaratilgan Alloh taoloning tarafidan va bir mustahkam hay'atga ega bo'lib qolgan narsa. Birov kelib beodoblik qildi. Ajilmayib, mayli og'ayni salomat bo'ling deb qo'ysa, demak bu odam halim odam.
Halim adam bu beadabını beadablığını keçirip vardı, indemedi. Der o, onun gapını eşitmen ondan battar bakırıp kalsa, demek bunda demek şaşkalaklık sıfatı var, gazabı tezlik sıfatı var. Halimlik yok. Hani hemen erse yakşı sıfat hem, yaman sıfat hem, insanda daimi bulup, müstahkem örneşken ve onu amellerini oylamazdan, öz-özüden tılkai tercihde çıkışını teminleydiğen olsa, bu insanın hulku bularak. Hani şimdi insanın taşkarıda kılayatken amelleri güzel olsa, hulku güzel eken. Kılayatken işleri rasvayı reddi bala olsa, onda onu hulku, yaman hulku deyip bakalım edeken. Bana şu hulk, insanın ahlakı, hulku, güzel ya ki güzel bulmasligi kayerden? Saval şu. Bazı bir taifeler etedi ki, bu narsa insan bilen koşulup tuğuladı. İnsan tuğulgen de anasiden ahlakı hem koşulup içi de bar tuğuladı. Onu mutlaka özgatırıp bulmaydı, şu boyunca türedi dedi. Müslüman ulamalar etedi ki, bu dengese, tembel, özünü üstüde işleşten baş tartken, kıyınçilerini yengip, ahlakını tüzeltişini istemeden adamlarını yapı bu deydi. Eğer insanın hulkını, özgarışı mümkün bu meyde deydiğen bosek, ne mege biz vahşi hayvanlarını avlap gelip, onlarını her kıl nesilerde örgatı yapmaz. Sahrada yürgen vahşi şehirlerini ap gelip adam etkenege örgat yaptı. Yugur dese yugur adı. Allah onun içinden sakrabı ot dese ot adı. Aval onun hunarı yok adı buna kadar. Onu kayta kayta maşık kıldırı yürüp çünkü örgatı. Kandaydır bir vahşi hayvan. Özünü, ahlakını özgartırıp, özüde yok narsanı kesip kılıp, şunbilen şugullan adı yok. Adam basınası şugullanmaz mı de? Dedi Müslüman ulamalar. Eğer insanın ahlakı özgürmeydi deyilen olsaydı, onda din yuvarış, Kur'an çürüş, vaaz kılış, nasihat kılışlarını bir pullik kadar kıymeti kalmaydı. Çünkü dini talimatlarının barçası, Kur'an'ı talimatlarının barçası, hemme Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın sıfatları, hadisleri, insaniyetini ahlak adabını düzeltiş için bulgen. Hani? Demek ahlak adabını tüzetse buladı, onu tüzetiş gerek, tüzetiş için hareket kılış, her bir mumun Müslüman adamının burcu lazım, labud, demek vazifesi hesaplanadı. Şu bilen bir ayet koyuş gerek ki, tüzetiş degende, bar narsanı yok kuvarış bu meydi. Belki küçsüz bosa küçeytirip, haddiden aşıp gitken olsa, arkaya kaytarıp, mu'tedil bir haletini payda kılış. İslam'daki ahlak talimatı bana şundan ibaret. Çünkü şehvetler, bazı bir bendenin havai nefsi isteklerini hem özüge yaraşa faydası var. Ana şu nesiler olmasa dünya abad bu mıydı? Misal için avukatlanış iştahası. Avukatlanışke bulan insandaki rağbet, bo'lmasa, u ochligidan o'lib qoladi. Jinsiy shahvat bo'lmasa, insonni nasli qir qiladi. O'rinlik g'azab qo'zilishi bo'lmasa, inson o'zini halok qiladigan narsaga duchor bo'lsa ham indamay qarab turaveradi. Demak, hamma narsaning chegarasi bor. Ana, o'sha kerak bo'lgan, foydali bo'lgan, islomda madh qilgan chegarada xulqni ushlash kerak. Undan chapga ham og'ib ketmaslik kerak, o'ngga ham og'ib ketmaslik kerak. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda kaziminal g'oyiz degan. G'azabni yutuvchilar deb mu'minlarni maqtagan. G'azabini yo'qotuvchilar demagan. Chunki g'azab vaqtida kerak bo'ladi. Noo'rin zulm uchun qilingan g'azab shariatda İslam'da qoralanadi, bunu yomon xulq deb ataladi ve onu juda ko'p azob uqubatları, cazaları var. Shuningdek,
umuman g'azabi chiqmaydigan, boshidan bir narsani to'qib olsa ham qarab turaveradigan bir behol notavon bo'lib qolish ham musulmonga to'g'ri kelmaydi. O'rni kelganda g'azabi chiqmagan odam eshakdan battardir deganlar Imom Shofiy. Demak, o'rtacha g'azab kerak bo'lganda foyda beradigan, izzat nafsini himoya qiladigan, o'zini sharafini himoya qiladigan va dini, diyonati, vatani, obro'sini saqlash uchun kerak bo'lganda chiqadigan g'azab bu maqtovli g'azab. Lekin birovga zulm o'tkazish uchun noo'rin, nohaq g'azab qilish bu islomda harom, gunohi kabiralardan hisoblanadi. Xuddi shuningdek boshqa sifatlarga qaraydigan bo'lsak ham shu. Misol uchun mana avvalda oziq-ovqatni gapirib o'tdik. Ko'p yeyish yaxshi emas. Lekin ko'p yeyish yaxshi emas ekanda butunlay yemay qo'yish ham chatoq. Ana ikkovining o'rtasida mo'tadil bo'lishi kerak. Mo'tadil bo'lishi kerak. Shariatda ko'rsatilganidek e'tidol bilan ovqatlanib, o'ziga quvvat, ibodatiga tiranch bo'lishini ta'minlashi kerak. Dunyoda yurib, ishlash, boshqa ishlarni qilishga yetarlicha ovqat yeyish kerak, lekin o'ziga zarar keltiradigan darajada ko'p yemaslik kerak. Shuning uchun Alloh taolo Qur'oni Karimda kulu washrabu va la tusrifu degan. Yenglar, ichinglar, lekin isrof qilmanglar. Keragidan ortiq yemanglar, keragidan ortiq ichmanglar. Chunki bu halol bo'lsa ham o'zingizga zarar qiladi. Ortiqchaligi. Ana haddan oshmaslik kerak ekan. Haddan oshmasdan mu'tadil axloqni tutish mu'min musulmonlarda maqtalgan. Kamchilikka yo'l qo'yish xato, haddidan oshib ketish ham xato hisoblanadi. Shuningdek, saxiylik ma'nosida ham shu. Saxiylik nima desa, saxiylik o'ta mumsiklik bilan isrofgarchilikni orasidagi o'rtacha mu'tadil sifatdir va maqtovlidir. Mumsiklik ham islomda qoralanadi, isrofgarchilik ham islomda qoralanadi, yomonlanadi, gunoh hisoblanadi, lekin ikkovining o'rtasida turishlik o'ta mumsik bo'lmaslik, isrofgarchilik ham qilmasdan keragida birovga narsani berib, kerak emasida tutib turishni saxiylik deyiladi. Ana shu ma'noda islom axloqi dunyodagi eng go'zal axloq hisoblanadi. Eng yaxshi axloq hisoblanadi. Eng foydali axloq hisoblanadi. Mana shuni axloqni boshqa barcha shobalariga ham tatbiq qilishimiz mumkin. Xohlaganicha aytaverasimiz bo'ladi. Misol uchun shijoat nima? Shijoat qo'rqoqlik bilan tadahhurni orasidagi fazilatli sifat. Tadahhur degani orqa oldiga qaramay o'zini o'tga cho'qqa aytiladi. Shijoatli odam mu'min musulmon shijoatli bo'lishi kerak. Bu degani qo'rqoq ham bo'lmaslik kerak. Bekordan bekorga o'zini halokatga uradigan ham bo'lmaslik kerak. Ana shuni shijoat deyiladi va bu musulmonchilikda fazilat hisoblanadi, maqtovli hisoblanadi. Ana shunday kishilarga ajrlar, savoblar va'da qilinadi. Ana shu tarzda, demak, mu'tadil ravishda axloqni go'zallashtirib borish mu'min musulmonning vazifasi hisoblanadi. Mu'tadil axloqdan o'ngga yoki chapga ag'darilish, nuqsonga yo'l qo'yish yoki haddidan oshish bu axloqiy dard, kasal hisoblanadi. Xastalik, bemorlik hisoblanadi. Uni davolashga ehtiyoj tushib qoladi. Mana shu haqiqatni bilish kerak. Inson avvalgi aytib o'tganimizdek jism va ruhdan iborat. Insonni jismi sog' bo'lsa, demak unga hech qanaqa davoni keragi yo'q. Shuningdek, insonning ruhi ham sog' bo'lsa,
davoni keragi yo'q, chunki o'zi ruhi sog' holatda yuribdi. Lekin shu sog' jismni sog'lig'ini saqlash uchun chora ko'riladi. Buning uchun chiniqish ma'nosida sport mashqlari o'tkaziladi, badan tarbiya qilinadi, ba'zi bir sog'liqni ushlab turadigan foydali taomlardan yeyiladi. O'zi sog', lekin shu kasal bo'lib qolmaydigan umidi bor. Sovuqda sovuq o'tib ketmasin deb issiqroq kiyiniladi. Issiqda o'zini oftob urishdan saqlanadi. Demak, bemor bo'lib qolishdan saqlanish uchun jismini turli choralar ko'riladi. Xuddi shuningdek, sog' ruhni sog'ligini saqlab turish uchun ham choralar ko'rish kerak bo'ladi. Demak, gunohlarga yaqinlanmaydi. Xo'p, ruhini sog'ligini ushlab turuvchi ibodatlarni doim qilib boradi, Allohning zikrini ado etib boradi. Shu ma'noda ruhini sog'ligini saqlab yanada baquvvat qilish ma'nolarini ruhiy ma'noda ham ko'rish kerak. Faqat jismini tarbiyalab ruhini tashab qo'ysa, demak zulm bo'ladi. O'zini haqiqatiga, mohiyatiga, o'zini qadr-qimmatiga, demak markaz bo'lgan narsani, ruhni, nafsini unutgan bo'ladi. Bu juda katta, demak, falokatlarga olib keladi. Endi jism kasal bo'lib qoldi deylik. Jism kasal bo'lib qolsa, uni davolashga o'tiladi. Agar jismga issiq ta'sir qilib, issiqlik tufayli kasal bo'lgan bo'lsa, unga sovuqlik dorilar beriladi. Ruh kasal bo'lsa ham shunaqa. Ruh bemor bo'lib qoldi. Axloqiy kasalga uchradi inson. Demak, uni davolashga o'tish kerak. Davolash yuqoridagi uslubda bo'ladi. Agar banda baxillik degan axloqiy kasallikka uchragan bo'lsa, uni shifolash uchun unga saxiylikni majburlanadi. Qo'liga biroq pul berib bo'lsa, mana bechoraga olib borib ber. Mana unga olib borib ber deb yurib o'rgatiladi, majburlanadi. Bir berib 2, 3, 4, 5, 10 bo'lgandan keyin odatiga aylanib qoladi-da, baxillik yo'qolib, bunda saxiylik paydo bo'ladi. Saxiylik to'g'risida va'z qilinadi, nasihat qilinadi, hamma narsani demak olib boriladi. Ana shu shaklda buni davosi bo'ladi. Endi jismni dardlarini, xastaliklarini davolovchi tabiblar bo'lsa, ruhni dardu xastaliklarini davolovchilar bular ulamolar bo'ladi. Ana o'sha ulamolar ruhni davolab, dardi qayerda, buni davosi qayerda, qandoq qilsa tuzaladi, hammasini choralarini ko'rishadi, to'g'ri yo'lga solishga harakat qilishadi. Shuni aytaylikki, eng muhim narsalardan bittasi badanni, jismni dardi bo'lsa tuzalmay yursa, o'rsa qutuladi. Egasi o'ldi, tamam. U dard qo'shildi, tuproqqa ketdi. Lekin dilni kasali bo'lsa, ruhini kasali bo'lsa, o'lganda ham qutulmaydi. Chunki ruh o'lmaydi-da. Ruh tirik turadi. Shuning uchun banda nihoyatda hushyor bo'lish kerak. Ruhiy xastaliklar bilan qalbida marazi bo'lib turib, dog'i bo'lib turib, kasali bo'lib turib o'lib qolishdan Xudo saqlasin. Chunki o'lsa, o'zi bilan birga ketadi, u tuzalmaydi, keyin nimasi yo'q, qutula olmaydi. Mana shu ma'noni biz nihoyatda yaxshi tushunishimiz kerak. Ana mashoyixlarimiz, ruhiy tarbiya ustozlari aytadiki, agar ustoz shogirdini misol uchun hirs, shahvatga berilgan kasallikka uchrab qolganini mulohaza qilsa, shu ikki narsani hech rioya qilmay oxirigacha yomonlab tashlasin deydi. Sen bu shahvat kasalligiga uchrabsan, u bu undoq bo'ladi, bu undoq bo'ladi, bu do'zax, do'zaxni qarida undoqida, bundoqida deb oxirigacha yomonlab tashlasin deydi. Nima uchun desa, bu insonning tabiati shunaqa bo'ladi. Mana shu yerda ulkan katta bir hikmat bor. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytgan: "Auzu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rohmanir rohim. Zuyyina lin-nasi hubbush shahawati minan nisa'i wal qanaatiril muqantarati minal fidda."
من الذهب والفضة ولخيل المسومة إلى آخره. Alloh taolo aytadiki, odamlarga shahvatlarni yaxshi ko'rish ziynatlangan. U ayollardan bo'ladimi? Kilo-kilo tillo kumushlar bo'ladimi? Yasalgan markablar bo'ladimi? Nima bo'lsa ham havoyi nafsi xohlaydigan narsalar odamlarga ziynatlab qo'yilgan. Ziynatlovchi kim? Alloh. Alloh bandani shunaqa yaratgan. Agar shu narsa bo'lmasa dunyo obod bo'lmaydi. Insonda xohish, istak bo'lmasa, yaxshi bo'lay, farog'at qilay degan xohish bo'lmasa dunyo obod bo'lmaydi. Mana hozir kimdir uy quryapti, shu shahvati bor uchun quryapti. Uyni yaxshi ko'radi. Yaxshi yashay deydi. Uylanish ham shu. Boshqa narsalarga urinish ham shu. Demak, har bir bandaga Alloh taolo shahvatlarni, muhabbatini qo'shib yaratgan. Bor bu narsa. Buni hech kim inkor qilolmaydi. Inkor qilganlar katta xato qiladi. Ana shuni, demak, insonni nafsi bu tarafga tortib turadi. O'zi tabiatida bor, birga qo'shilgan. Endi diniy ta'limot kelib, "O, shahvat chatoq. Uyingni baland qilganingdan qiyomatda javob berasan. Ana uni yeganing bilan hali hisobi bor" deb buni urib turadi. Bu yoqqa tortadi, ta'limotlar bu yoqqa tortadi. Oxirida ko'zlangan mo'tadillik holati yuzaga keladi. Shuning uchun ba'zi bir ta'limotlarni bir narsani qattiq urib yorganini ko'rganda, "O, dunyoda yurib nima qilib yashab yuribmiz" demaslik kerak. Bu insonni tabiatidan kelib, Alloh o'zi shunga mos qilib qo'ygan. Agar shu narsalarni shunchalik qattiq qoralab turganda shunday bo'lyapmiz, maqtab qo'yganda nima bo'ladi, Xudo biladi. Ana shu, shuning uchun oyat o'qiganimizda, hadis o'qiganimizda, ulamolarning gapini o'qiganimizda bu dunyoning orzu havosini juda qattiq qoralab olgan bo'lsa tushunish kerak buni. O'zi shu kerak. Agar shu qoralash bo'lmaganda odamlarni umuman jilovlab bo'lmas edi degan tushunchani bilish kerak. Ana o'sha tarzda, demak, ruhni, nafsni mo'tadil ravishda tutib, kasal bo'lsa davolash ishlarini olib boriladi. Asta-sekin, asta-sekin bu yo'lga qo'yilib, inshaalloh inson bad xulqliklardan, yomon axloqlardan, yomon sifatlardan sekin-sekin, demak, ozod bo'ladi, poklanadi, qalbi poklanadi, ruhi poklanadi, axloqlari sayqal topadi, go'zal bir holatga keladi. Endi ana shu ma'noda inson o'zini ayiblarini o'zi bilib olishi juda katta va muhim o'rin tutadi. Har kim o'zini aybini bilmasa, qana qilib tabibga borib meni davolab qo'ying deydi. To'g'rimi? Jismimizda mana qo'l og'risa, qo'lim og'riyapti deb borib qo'limizni ko'rsatamiz. Demak, o'sha og'riganligi uchun, kasal bo'lganligi uchun, bemorlashgani uchun o'z vazifasini ado eta olmay qoladi yoki nuqson bilan ado etadi. Juda og'rib turibdi. Oyoq ham shu, boshqa taraflar ham shu. Ana endi shu kasalini bilib, o'z vazifasini ado eta olmaganligini sezgandan keyin yoki ado etishga qiynalayotganini sezgandan keyin odam borib tabibga shikoyat qiladi. "Men deydi, kechasi uxlay olmayapman" deydi. "Yo'talib qoldim" deydi. Boshqa deydi, demak, shikoyatini aytadi. Endi ruhni kasalini bilib bo'lmaydi. Ruhni kasalini inson o'zi sezmaydi. Yuribdi-da, mazza qilyapti. Shuning uchun, demak, insonning nafsi kasal bo'lganligini, ruhi kasal bo'lganligini anglab olish uslublarini o'rganish kerak. Har bir odam ana shu narsani o'rganib joyida ishga solsa, inshaalloh yuqorida aytgan yomon axloqlardan, g'ayri islomiy sifatlardan, umuman musulmonga to'g'ri kelmaydigan narsalardan qutulishiga, demak, oson bo'ladi. Bilmasa yuraveradi. Ana endi ruhiy tarbiya ulamolarimiz kishi o'z aybini qandoq biladi degan savolga ham javob berishadi. Qandoq biladi? Har bir insonni o'zini aybini bilib, ya'ni ichki dunyosini aybini bilib, o'sha
nuqsondan qutulish, mazkur dardni davolashi uchun demak yo'llardan eng qulaylaridan bittasi har bir mo'min musulmon shu dardlarni yaxshi biladigan, ayiblarni aniqlaydigan, ularni shifosini ko'rsatib turadigan ustozga shogird tushishi kerak. Ustozlar biladi, shu gapirmay oldiga kelib o'tirsa ham da qarab turib bu bolani ichida bir dardi bor deydi-da, aytadi, bolam deydi, bundoq bo'ldi, bundoq bo'ldi deydi. Ana ustoz tutish eng oson, eng qulay ahli solih ulug'lar, azizlar, avliyolar qo'llagan uslub shu. Munosib ustozni topsa, ustozidan dars olib tursa, ustozidan xabar olib tursa, ustoz uni bemorligini aniqlaydi. Bolam falon narsa senga ilashib qopti, zikrni ko'proq qilgin deydi, uni qilgin deydi, buni qilgin deydi, sekin-sekin to'g'rilaydi. Ikkinchisi, yaxshi ahli solih, ibodatli, taqvodor va g'ayratli musulmonlar bilan do'st bo'lish kerak. Ular kuyunchak do'st bo'ladilar, Alloh uchun nasihat qiladilar va o'zining do'stini yomon axloqli bo'lib yurishini o'zlariga ep ko'rmaydilar. Gunohga qolishiga mutlaqo rozi bo'lmaydilar. Shuning uchun haqiqiy musulmon o'zini birodarini kamchiliklarini aytib nasihat qilib, sizda falonchi kamchilik bor birodar, shuni tuzatib oling. Men ham bo'lganimda bundoq qilgan edim, yoki falonchi domlaga borsangiz aytib beradi deb nasihat qilib turadi. Nasihat qilish ixlos bilan har bir mo'min musulmonni o'z birodarini oldidagi burchi, vazifasi, diniy demak majburiyati hisoblanadi. Buni ulug'larimiz qilishgan. Hazrati Umar radhiyallohu anhu doim tez-tez aytib turardilar. Mani ayiblarimni o'zimga hadya qilgan odamni Alloh rahmat qilsin, o'zini rahmatiga olsin, xayrini bersin deb turardilar. Gapni qaranglar. Mani ayiblarimni o'zimga hadya, sovg'a qilgan odamga Allohning rahmi bo'lsin, sharafi bo'lsin, bunisi bo'lsin, bunisi bo'lsin deb tezda da'vo qilib turardilar. Kimki kelib ayiblarini aytsa xursand bo'lardi, ya'ni ayibimni menga sovg'a qildi. Shuni aytmasa men ayib bilan yuraverar edim. Buni menga qaytarib berdi, endi men bundan xalos bo'laman, bitta yomon sifat mendan ketadi deb xursand bo'lar edi. Ana mo'min musulmon banda bir-biriga aybini aytish bilan birga aybini aytilgan odam, aybdor odam aytganga rahmat aytish kerak. Bunga yordam beryapti. Bir darddan qutulishiga, oxiratgacha ketadigan bir ifloslikdan qutulishga yordam beryapti. Xursand bo'lish kerak. Bitta nuqsonim kamaydi, bitta yaxshiligim ko'paydi dedi. Uchinchisi, bu ham eng qulay narsalardan biri, dushmanlardan foydalanish kerak. Dushman doimiy ravishda sizni tirnog'ingizni ostidan ham kirni qidirib yuradi. Do'stlar xafa bo'lib qolmasin deb aytmaydi. Ko'p narsalarni, ayniqsa arzimagan narsalar bo'lsa aytmaydi. Dushman o'sha arzimagan narsani, birovni esiga kelmagan narsani ham pashadan pil yasab katta ettirib gapiradi. Shundan foydalanish kerak. Dushman gapiryapti, bu menga hasad qilib gapiryapti demaslik kerak. To'xta, bu gapiryapti, o'zimga bir qaraychi. Ha, demak, siz bor ekan, men yo'qotay, buni tinchlantirsin, men o'zimga yaxshi bo'lsin deyiladi. Mana axloq ilmini buyukligini qarang, dushmandan ham o'zimizga foyda olishga yo'l ko'rsatyapti. Dushmandan ham o'zimizga foyda olishimizga yo'l ko'rsatyapti. To'rtinchisi, boshqalar bilan aralashib yurib, o'shalardagi yomon xislatlarni ko'rib, o'zimda bormi deb o'rniga olish. Misol uchun bir o'tirishda kimdir beodoblik qildi. Shuni oqsoqollar, ilmlilar, bu odam beodob ekan, mana bu ishni qildi dedimi, bu eshitgan odam o'zini qimmatlikka urinishi kerak. Salom bermay o'tib ketdi. Ana u qanaqa beodob ekan, otasi o'rgatmadi-da salom bersa bo'lmasmidi kattalarga desa, bu yerda turgan yoshlar, kattalarni oldidan o'tganda salom berishimiz kerak ekan. U xatoni men o'zim tuzatay, men ham qilmay shunaqa qilardim deb. Ko'pchilik bilan aralashib yurganda mo'min musulmonlarni ichida yomon sanalayotgan narsalarni bilib, sekin-sekin o'zi o'rniga olib, o'zini tuzatib borishi kerak. Yuqorida islomiy axloqlar
mu'tadillik asosida ekanligi, bu mu'tadillik nihoyatda zarur ekanligini yaxshilab gapirdik. Ana shu mu'tadillikni aniqlash nihoyatda daqiq. Ulamolarimiz aytadiki, bu narsani aniqlash qildan ingichka, tig'dan o'tkir deyishadi. Shuning uchun ham har kuni necha marta, necha rakat namoz o'qisak, ihdinas siratal mustaqim deymiz. Mana shu mu'tadillikni so'rash. G'ayrul mag'dubi alayhim valad-dolin. G'azabga uchraganlarniki emas, zalolatga kelganlarniki emas. G'azabga uchraganlar oshcha qilib yuborgan Allohning aytganidan. Zalolatga ketganlar yana boshqacha qilgan. Ana o'shunga bo'lmay, siratal mustaqimda yurishni, demak, tadbirini ko'rish kerak. Axloqimiz, odobimiz, shaxsiy sifatlarimiz hammasi e'tidol asosida bo'lishi kerak. Endi ba'zi bir odamlar yaxshi tarbiya ko'rmagan bo'lsalar, o'zini nuqsonini fazilat deb baholab qolishi ham bor ekan. Unda qaraydigan bo'lsangiz, men Xudoga shukr, mana falon yoshga kiribman, hali bir marta falon narsani qilganim yo'q deb halol narsani qilmaganini maqtanadi. Halol narsa, shariat ruxsat bergan narsani qilmaganini maqtanadi. Misol uchun, hech bir yaxshiroq ko'rpa solayotganim yo'q. Yoki bir qonim to'yib, maza qilib ovqat yeganim yo'q. Bu taqvodan bu deb yurishlari bor. O'zini o'zi imkoni bo'lib turib, hamma tarafi joyida tushib turib, yana nima qiladi? O'zini mahrum qiladi. Bu e'tidoldan chiqish, Rasul akram alayhisolatu vasallamning sunnatlariga xilof yo'lda yurish. Buni ayniqsa mana shunaqa narsalarni ishqvozlari azizlarimizga, ulug'larimizga nisbat berib, palonchi o'qigan ekan, pistonchi bu qilgan ekan deb noshar'iy ishlarni maqtanishadi. Bir yerda bir marosimda menga savol berishyapti. Imomi Abu Hanifa Qur'onni bir oyoqda turib, bir kechada xatm qilar ekanlar. Taqvoni qarang. Bir kechada xatm bo'lar ekan, bir oyoqlarda turar ekanlar. Men aytdim, nimaga qiynayapsizlar u kishini bir oyoqlarida turg'izib qo'yib? Ikki oyoqlarda tursa bo'lmaydimi? Desam, uxlab qolishdan qo'rqar ekanlar. Aytdim, Rasululloh qilmaganlar buni. Rasuli akram alayhissalotu vassalom, men shuni xohlayman deb turib olgan sahobalarga 3 kundan kamda xatm qilmaysan deganlar. Qana qilib Rasulullohning sunnatini tabiblari bo'lgan ulug' faqih, mujtahid imom bu ishni qiladi sunnatga xilof. Nima uchun bir oyoqda turadilar? Bunaqani to'qimaylar axir. Agar Abu Hanifa rahmatullohi alayh o'zlari eshitsa ham xafa bo'ladilar bundan. U kishiga shariatni bilmaganlik, sunnatni bilmaganlik nisbati berilyapti. Lekin sirtidan taqvo bo'lib ko'rinyapti. Ana shu. Shunaqa haligi sovuq so'pilik taqvosidan ehtiyot bo'lish kerak. Rasululloh shirinlikdan salani yeganlar, o'zlari shunaqa uxlamayman deganlarni so'kkanlar, Allohga qasamki, men sizlarning eng taqvoligingizman. Allohdan eng ko'p qo'rqadiganingizman. Ammo roza ham tutaman, og'zim ochiq ham yuraman. Uxlayman ham, bedor ham bo'laman va ayollarga uylanaman deganlar. Sahobalar shu ishlarni qilmaymiz deganlar. Mana shu tarafdan ham, demak, axloq masalasida, tasarrufat masalasida biz ehtiyot bo'lishimiz kerak ekan, ulamolarimiz mana shuni ta'kidlab aytadilar. Bunda aldanib qolish bor. Bu taqvo ekan degan aldov bor, aslida taqvo emas, balki uni teskarisi xilof shariat, xilof sunna bir ish bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni xulqimizni go'zal bo'lishi, doimiy ravishda o'zimizdagi nuqsonlarni yo'qotib, yaxshi sifatlarimizni ko'paytirib borishimizni nasib ro'zi qilgan bo'lsin. Doimiy ravishda Rasul akram alayhissalotu vassalomning sunnatlariga ergashib borishimizni o'zi oson qilgan bo'lsin.
Endi ba'zi bir savollarga javob berishga o'tamiz Allohdan yordam so'ragan holimizda. Savol: Biz hozirda Toshkentda yashaymiz. Doimiy ro'yxatda uy joyimiz bor. Asli tug'ilgan joyimiz Samarqandda. U yerda ham bitmagan uy joyimiz bor. U yerga goh-gohda borib turamiz. Biz namozni qasr o'qiymizmi? Bunday holatda demak, Toshkentda o'zi ko'chib kelgan oila a'zolari bilan doimiy yashaydi-yu, asl vataniga borganda nima qiladi ma'nosi? Bu savol juda ko'p beriladi, ko'p javob ham berilgan, lekin bu eshitmagan odamlar aytayotgan bo'lsa kerak. Bunday holatda ikki tarafda ham muqim hisoblanadi va namozni to'liq o'qiladi. To'g'ri savol bo'lishi tabiiy, chunki ko'p kitoblarimizda bu narsa yozilmagan. Kitoblarimizni ko'pida bu masala yo'q. Buni faqat fatvoi olamgiriyada topsa bo'ladi. Biz ham buni juda ko'p izlaganmiz. Chunki hammamizning boshimizda bor masala bu. Juda ko'p izlaganmiz. Alloh xayrlarini bersin, Zohirjon domla birodarimiz bir suhbatimizga o'sha fatvoi olamgiriyani o'qigan ekanlar chiqqan, o'shini solib kelib o'qib bergan, hammamiz eshitib, keyin mana xalqqa ham aytyapmiz. Demak, Toshkentda yashab turib, viloyatlarda ota-onasi bor, uyi bor, borsa tushadigan joyi tayin, o'zini uyiga boradigan odamlar u yoqda ham, bu yoqda ham namozni to'liq o'qiydi, yo'lda qasr o'qiydi. Savol: Allohdan xavfda bo'lish qanday bo'ladi? Allohdan xavfda bo'lish Alloh ko'rib turibdi, bilib turibdi, xato qilsam jazolaydi degan bo'ladi. Allohdan bo'ladigan xavf ko'chadagi hujum qilib qolishi mumkin birorta qopag'on itdan yoki sherdan qo'rqish bo'lmaydi. Allohdan bo'ladigan xavf yaxshilikni xavfi bo'ladi. Shu ibodatni tark qilsam meni jazolab qo'yadi degan xavf yaxshilikka chorlaydi, namozini o'qiydi, ro'zasini tutadi. Yomonlik qilmaydi. Tushunarlimi? Demak, Allohdan bo'ladigan xavf yaxshilik xavfi hisoblanadi. Savol: Agar ushur berish kerak bo'lgan odam ushurni bermasa, u kishining yaqinlari zakot molidan ruxsatsiz berib yuborsa bo'ladimi? Bu ma'noda demak, hadislarda kelgani o'ziga keragini olib ishlatsa bo'lishga ruxsat bor. Hind bint Utba Rasul akram alayhisolatu vasallamga kelib arz qilgan: "Mani erim xasis odam, baxil odam. Menga va bolamga kerak narsani ham bermaydi" deganida, "O'zingga va bolangga keragini ma'ruf ila olib ishlataver" deganlar. Ya'ni haddingdan oshma. Keragini eng oz miqdorda ol deganlar. Endi ushur ma'nosida bo'ladigan bo'lsa, albatta unaqa bermayotgan bo'lsa otasiga avval tushuntirish kerak. Tushuntirish kerak, bu ushur Allohni buyurgan farzi, berishimiz kerak, u bu deb tushuntirib, birgalikda berishsa yaxshi bo'ladi. Agar bo'lmasa, o'zlari boshqalar maslahat qilib, oila a'zolari, mayli biz shuni beraylik, endi hammamiz gunohkor bo'lib qolmaydi desa o'zlarining ishlari. Savol: Shariatda chilla o'tirish bormi? Xo'p, shariatda emas, odatda bor. Chilla o'tiringlar, falon qiringlar, piston qiringlar degan buyruq yo'q. Lekin Musa alayhissalomning 40 kun shunaqa nimada o'tirganini e'tiborida ba'zi bir ahli solih kishilar tajriba qilib qo'yib, manfaatini ko'rgandan keyin ommalashgan. Savol: Ayrim insonlar Ramazondan 2-3 oy avval tuyoqli hayvonlarning go'shtini iste'mol qilmaydilar. Shu haqda tushuncha bersangiz. Bunaqa gap yo'q hech qayerda. Hech bunaqa gap yo'q. Hurum ro'zasi bor degan gap chiqarishyapti. Nima ekan hurum ro'za desa, haliga aytgandek hayvon go'shtlari, hayvon mahsulotlarini yemasimiz. Bu mutlaqo noto'g'ri gap. Shariatda yo'q. Bular nima deydi? Bularning gapi shuki, bittasi kitob yozibdi. Kitob yozibdi. Siz ham o'qigansiz domla o'sha kitobni. Men ham o'qiganman o'sha yerini. Shunda aytyapti. Xo'p. Allohning huzurida yilning oylari 12 tadir. Undan 4 tasi hurumdir degan oyatni tushunib hurum roza deyishdi. Harom oylarni. Zulqa'da, Zulhijja, Rajab. Mana shu oylarni
Demek ki gel, şunu roza tutuş kere de vakti. Roza tutuş ne kaydan aldılar yani deseyiz? Ha? Vela taktudu sayda ve antum kurum degen ayetten aldı. İhramdadik çağlarınızda avlar avlamayın hayvanlarını degen gaptan. Bu yan hurum, bu yan hurum da lafzı. Savad yok. Şimdi seni bilmeydi. Lekin şeytan erkesi gibi mi var? Şunu akılıp yengilik çıkarıştı. Bu zalalet bu. Bu Allah'ın kelamını başka yaka buruş bu. Bu şeriatta yok narsanı ibadet deyip kılıç. Şuna kadar Torah'ı yazıp dediydi. Yazıp dedi, kitapta durup dedi. Sofuların işiymiş bu. Sofuların havarı yok bu terelerinde. Bunlar maşnaka yaplarını çıkarışı yaptı. Hiç ona kadar yap yok. Hayırda isteleriz bunu karşı duruyorlar. Onun şeriatta yok, Kur'an'da yok, hadiste yok. Özleri tokuvagan. Haliki gap, tercümanı okup, tercümeden natoğru düşünüp, özleri için ıhtırak uvaganlarsa bu. Bir adam özü bilmezden, yaman işini kısa hem yakşı bosa gerektir, yürü uğradı. Ana yakşı nime, yaman nime, husnu hulk nime, ben hulklik nime, a insan bilip vasa, o şey, bilimi esasında hareketlense, hareketi semareli buladı.